Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Agar xafa qilgan bo'lsalar, onam uchun kechirim so'rayman. Iltimos, bir o'zing qaror qabul qilishing kerak emas. Meni qancha xafa qilsa mayli, ammo bizdan boshqa hech narsani o'ylamasdan, faqat biz uchun yashagan onamni xafa qilsa kechira olmayman. Meni tushuning. Oilalarimiz bir-birlariga to'g'ri kelmas ekan. Bizni onajonim bir o'zlari chetga qatnab, ishlab, qiyinchilik bilan boqib katta qilganlar. Sizni ota-onangiz orzu qilgan boyligimiz yo'q. Umid aka, yaxshilikcha ajrashaylik. Bir umrga do'st bo'lib qolaylik. Sizni hurmat qilaman. Hali mendan ham yaxshiroq qizni sevib qolasiz. O'z baxtingizni topasiz. Xayr, yaxshi qoling. Endi boshqa ko'rishmaymiz. To'xtagin, shoshma. Hech qachon ajrashmaymiz. Men o'zim borib gaplashaman dedim-ku. Meni yarim yo'lda tashlab ketma. O'zim bugun borib gaplashaman. Yo'q, xayr. Ko'zidagi oqqan yoshlarini ko'rsatmaslik uchun Malika tez-tez yurib ketib qoldi. Umid turgan joyida nima qilishini bilmay hayrat bilan qoldi. Malika qanoti singan qushday bo'lib, yuragi kuysa ham, onasi uchun sevgi muhabbatini bir umrga yuragiga ko'mib tashlashga ahd qildi. Marhamat Rossiyada choy qadoqlash firmasida ishlagani uchun kelganidan beri nafasi qisda, mazasi yo'q davolanishga kasalxonaga tushib qoldi. Malika onasini shifokorlardan boshqa chang joyda ishlay olmasligi va nafasi qistadigan kasalga chalinganligini eshitib, ko'zlariga dunyo tor ko'rinib, ko'ngliga hech narsa sig'may qoldi. Oilada farzandlar uchun ota-onasi kasal bo'lmasin ekan. Ayniqsa yolg'iz onalar, oilada ham erkak, ham ayol bo'lib yurganlar kasal bo'lib qolsa, ularni tirik yetim farzandlarga qiyin bo'ladi. Marhamat ham kasallikka chalinib, ishlagan joyida boshqa ishlay olmasligini sezib rosa siqildi. 4 nafar farzandini, kelgusi kelajagi va hayotini o'ylab, sog'ligim tiklansin deya kechalari xudoga yig'lab nola qilib chiqdi. Malika yaxshi davolanib, biroz dam olishi, sog'ligi zarurligi uchun tog'asi va kelinoylariga qo'shilib, onasining o'rniga o'zi Rossiyaga ishga borishga tayyorlana boshladi. Onasining yo'q deb qancha qarshiliklariga qaramasdan, o'jarlik qilib so'zida turib olib, amallab ko'ndirdi. Hammalarini, hozir men turmushga chiqib ketsam, ikkita singlim va ukam nima qiladi? Agar sizga bir narsa bo'lsa, biz nima qilamiz deya yig'lab turib olganidan so'ng, nochor oq fotiha berib, kuzatib qolishdan boshqa chorasi qolmadi. Insonni hayot va taqdir hamma narsaga majbur qiladi. Ammo buni ko'pchilik tushuna olmaydi. Chunki Malikani Rossiyaga ishga ketishini eshitgan ba'zi bir nodon qo'ni-qo'shni va qarindoshlari, tavba, qiz bola narsaga nima bor ekan u tomonlarda? Keyin kim ham uylanardi? Degan mishmish gaplarni ham tarqatib, hammayoqni bulg'ab yurishardi. Ammo Malikalarning ham hayotlari oson emas edi. Onasining kasalligi tufayli ishlamasa bo'lmas. Agar o'zini o'ylab turmushga chiqib ketsa, ukalarining taqdiri va onasining salomatligi xavf ostida qolishi mumkin edi. Malika uzoqlarga ishga ketsam, balki umidga bo'lgan muhabbatimni biroz bo'lsa ham unutib, yuragim taskin topar deb o'ylab, tezroq ketishni mo'ljallardi. Malikani birdaniga Rossiyaga ishga ketishini eshitib, umid ko'p harakat qildi yubormaslikka va o'zi yordam berishini, bozordan joy olib bersa, shu yerlarda ham ishlasa bo'lishini aytdi. Malika, senga uylanaman. Ko'rasan, ikkalamiz ishlab, birgalikda oilangdagilarga ham yordam beramiz dedi. Ammo Malika g'ururi kuchli qiz bo'lganligi uchun ko'nmadi. Umid aka, bizni endi yo'limiz boshqa. Bu yerlarda ishlab, o'zimizni o'nglay olmaymiz. Qarz olib, savdo sotiq bilan shug'ullana olmayman. Onamning sog'liklari yaxshi emas dedi. Men seni boshqa yurtlarda qiynalib yurishingni istamayman. Ota-onam ko'nmasalar ham senga uylanaman. Seni sevaman deb, holi joniga qo'ymasdi umid.
U har kuni telefon qilar, uylarini oldiga kelib, chiqmasa ham kechgacha kutib o'tirardi. Malika, borib ishlayman. Nima bo'lsa peshonamdan. Ukam va singillarim, oilamiz uchun sevgimizni yuragimga ko'maman deb, ota-onangizni norizo qilib, biz baxtli bo'la olmaymiz. Siz baxtli bo'ling. Meni unuting. Agar meni chindan sevsangiz, yo'limni boshqa to'smang. Men uchun birinchi o'rinda oilamiz. Onam roziligi turadi. Tushuning, meni ham, o'zingizni ham qiynamang. Taqdirimizda birga bo'lish yozilmagan ekan. Hozir turmushga chiqa olmayman. Sizga baxt tilayman. Qolganini vaqt ko'rsatadi deb xayrlashdi. Umidga jo'nab ketadigan kunini aytmasdan, boshqa ko'rinmay, yuragida bir olam dard va alam bilan Rossiya qaydasan deb yo'lga chiqdi. Malika yaqin qarindoshlari bilan Rossiyaning Sankt-Peterburg shahriga kelib ish boshladi. Oldiniga onasining o'rnida ishlay boshladi. Keyinroq 1-2 yil ishlab, rus tilini yaxshi o'zlashtirib, o'zini ancha Rossiya hayotiga moslab, o'nglab olgandan so'ng boshqa yaxshi ish topib ishlay boshladi. Malika otasiz qiynalib voyaga yetganligi uchun Rossiyalarda ham o'zini yo'qotib qo'ymadi. O'zini go'zal axloq-odobi bilan juda ko'pchilikni maftun etardi. Birga ishlagan insonlar ham unga havas qilardilar. Ko'z olaytirgan yigit va erkaklar bilan chiroyli muomala qilib, o'zini qanday or-nomusli va hayoli qiz ekanligini ko'rsatib qo'yardi. Qiz va ayolni qanday bo'lishi o'ziga bog'liq deganlariday, yomon xayolda bo'lgan erkaklar ham bu qizni pokiza va chiroyli muomalasi, o'zini tutishi oldida uyalib qolishardi. Malika Rossiyada ishlari yurishib, yaxshi pul jo'natar, onasini "Kelgin, endi to'y qilib uzatamiz" degan so'zlariga "Yo'q, hali turmushga chiqmayman. Qiladigan ishlarim ko'p" deb ko'nmasdi. U Rossiyaga kelganiga 4,5 yil bo'lgandan so'ng Rossiya fuqarosi bo'lgan ajoyib bir yigit bilan ishlab yurgan joyida tanishib, do'stlashib qoladi. Yigitning ismi Dunyo bo'lib, u ikki xil millat farzandi, ya'ni onasi rus, otasi tojiklardan bo'lgan edi. Dunyo Malikaning hayotini eshitib, qizga yordam bermoqchi bo'ladi va o'zi bilan soxta nikohdan o'tishni, shundan keyin Rossiya fuqaroligini olishini, hayoti yaxshilanib, bemalol qayerda xohlasa ishlay olishi mumkinligini tushuntirib taklif qiladi. Malika o'ylab ko'rishini, onasi va tog'alari bilan maslahatlashishini, bunday yaxshilik qilganligi uchun dunyoga qancha pul to'lash kerakligini so'rab surishtiradi. Malikaning savollariga dunyo bir tiyin puling kerak emas. Shundoq xolis yordam qilmoqchiman deydi. Malika bo'lsa, yo'q, bekorga bo'lsa kerak emas. Birovdan qarz bo'lib qolishni istamayman dedi. Dunyo o'ylab turib, mayli, men biron yomon ahvolga tushib qolsam, sen yordam berasan. Oldin bir qarorga kelgin, keyin gaplashamiz qolganini dedi. Ey shoshma, senga qanday yordamim tegishi mumkin? Mendan hayoting yaxshi bo'lsa, senga mendan foyda yo'q. Yaxshisi qancha pul olishingni ayt. Dunyo, senga ochig'ini aytsam, men shu vaqtgacha bekorga hech kim birovga yaxshilik qilganini eshitmadim va ko'rmadim ham. Bu yerlarda hattoki o'z yaqinlaring ham hamma narsani pulini hisoblaydi. Malika, meni to'g'ri tushungin. Ko'nglimda senga nisbatan yomonlik yo'q. Bilmadim, negadir hayotingni eshitib, senga yordam bergim keldi. Hech kimga shu vaqtgacha biror yaxshilik qilgan emasdim. Dedi dunyo. Malika esa, menga rahming kelganidan shunday yo'l tutmoqchi bo'lsang kerak emas. Men yoshligimdan hamma narsani o'zim qilib o'rganganman. Bu yog'iga ham o'zim bir amallab yashayman dedi. Meni to'g'ri tushungin Malika. Seni 2 yildan ko'proq vaqtdan beri bilaman. Juda ham kuchli qizsan. Ba'zan senga qarab, o'rningda bo'lsam senday bo'la olmasam kerak deb o'ylayman. Men xolis yordam bermoqchiman. Agar menga ishonmasang mayli. Taklifimni qabul qilmaslik sening ixtiyoringda. Xo'p, mayli. Darrov xafa bo'lmagin.
Bu yerlarda hamma narsa pul turgani uchun bekorga hech kim yaxshilik qilmasa kerak deb o'ylardim. Xafa qilgan bo'lsam kechirgin. Men o'ylab ko'rib keyinroq javobini aytaman.